Buxoro viloyati Peshku tumanida faoliyatini yaqindan boshlagan korxonaga tuman davlat soliq xizmati xodimlarining aralashuvi bilan zamonaviy texnikalarni xarid qilish uchun 100 million dollarlik kredit mablag'lari ajratildi. Korxona faoliyatini yo'lga qo'ygach, bu yerda 10 nafardan ortiq doimiy ish o'rinlari ham yaratildi. Ayni paytda tibbiyotda ishlatiladigan tibbiy bintlar, doka hamda paxta o'ramlari ishlab chiqarilmoqda. Qo'shni SNG davlatlari Tojikiston, Qirg'iziston, Sankt-Peterburg shaharlari bilan shartnomamiz bor. Ish sonini xudo xolasa 50 kishiga yetkazish niyatimiz bor. Ishlarimiz yaxshi. O'zimizdan ham peshki teksan projalarni olyapmiz. Ishlab chiqarish jarayonini yana xudo xolasa tezlashtiramiz. Soliq xodimlari, hokimiyat hamma vaqt kelib xabardor bo'lib, oldimizdan so'rab, kamchiliklarni bartaraf qilish uchun yordamlashib turibdi. Hududdagi tadbirkorlardan yana biri Bobo Murod Nazarovning korxonasi faoliyatini boshlaganiga ham ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Shunga qaramay, bu yerda ishlab chiqarilayotgan eshik va romlarga talab tobora ortib bormoqda. Korxonaga biriktirilgan soliq xizmati xodimlari yosh tadbirkorga ko'makchi bo'lib, dastlabki buxgalteriyasini yuritishda, hisobotlarni o'z vaqtida topshirishda yordamlashmoqdalar. Hozirgi kunda Akta va NDF eshiklari ishlab chiqaryapmiz. Nasib bo'lsa, kelasida har xil eshiklar taxlab chiqarish niyatimiz bor. Hozirgi kunda 4 nafar ishchimiz bor. Kelajakda ishchilar sonini ham oshirib, mahsulotlar turini ham oshirish shogirdlarimiz bor. Soliqchi ko'makchi tamoyili doirasida tumandagi 601 ta tadbirkorlik subyektlari o'rganilib, shundan 459 tasiga ko'maklashish zarurligi aniqlangan. Ularning 120 tasiga dastlabki buxgalteriyani yuritishda, 78 tasiga soliq imtiyozlari va ularni qo'llashda hamda 26 ta korxonaga hisob olingan qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarishda ko'maklashildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.